Do'stim, sen payshanba bozorgami? Ha, ha do'stim bozorga. Do'stim, sal tezroq hayda, shoshilyapman. Mayli do'stim, hozirda. Yo'l uzoq ekan. Ha, lekin ob-havo yaxshi. Hey! Bizani qulab bo'ringida. Bolani o'tirib shifoxonada, shifoxonaga hayda. Откуда вы? Shu yerdan. Siz o'zbekmi? Shifoxonaga boramizmi yoki yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yo'q, hohati yo'q, men yaxshiman. Meni uyimga tashlab qo'yinglar. Uyingiz qayerda? Uyim vokzallarda bozorni yonida. Mahallangizga ham keldik, shu yerdan tushib qolasizmi so'raydi. Ha, sherik deb tapib deydi. Mayli, yaxshi qoling de. Uzr lekin deydi. Uyga kiramiz, mehmon qilaman deydi. Yigitlar mayli, Elshad boshli deydi. Xayri deb qo'lini labiga ko'p moh deydi.